Aziz vatandoshlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 3-dekabr 2019-yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda seshanba kuni boshlandi. Hozir Toshkent vaqti bilan ertalab soat 8 dan. Demak, un vaqti ham esdan chiqarib yubordim. Har qalay seshanba kuni boshlandi hozir O'zbekistonda. Seshanba kuningiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar. Demak, bugunni kunni hisobidan 2-chi dasturimiz efirda. Biz dasturlarimizni 20 minut, 30 minutdan oshirmaslikka qaror qildik. Agar mavzularni gapira olmasak, ulgurmasak, demak yana qayta-qayta chiqaveramiz, lekin endi 1 soatlik dasturlarni qilishni yig'ishtiramiz, chunki buni ko'p odamlar ko'rish imkoniga ega emaslar. 20 minut, 30 minut tugatish kerak. Harakat qilamiz albatta. Agar juda hayajonlanib ketsak, cho'zilib ketishi mumkin. Uni kechirish mumkin. Demak, aziz do'stlar, men bugungi dasturimizda demak, Ozodlik radiosi e'lon qilgan bir xabarni mavzu qilib oldim. Bu mavzuga o'tishdan oldin Ozodlik radiosi ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan o'sha kanallardan olib o'z sahifasiga qo'ygan bir videoni eshitib, keyin dasturimizni davom ettiramiz. Ramne Smirna. Ваш начальник, личный состав, директор его парада, помещение в Днепр-Октябрьской революции, огнепереводные весенные парады на Красной площадке построен. Дежурный батальон, товарищи Пролим. Здравствуйте, товарищи! Салям алейкум! Салям алейкум! Алейкум! Поздравляю вас с праздником Днем Октябрьской революции! И днем проведения военного парада на Красной площади 1941 года. Ура! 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 Парад! Равняйсь! Смирно! К торжественному маршу направо! Шагом марш! Mana aziz do'stlar, masxarabozlikning yangi bir ko'rinishi. Bu videoni e'lon qilarkan Ozodlik radiosi demak, o'z o'quvchilariga murojaat qiladi shunday. O'zbekistonlik ishchilar rus xo'jayinlarining bu kabi talabini nega bajargan deb o'ylaysiz deb savol beradi. Birinchidan, ular ish yo'qotmaslik uchun har narsaga tayyor. Ikkinchidan, ular buni oddiy hazil deb o'ylashgan.
Uchinchi, ular zerikkanidan bunday ishga rozi bo'lgan. To'rtinchi, ular bu tadbirning ma'nosini ham tahqirlanayotganini ham anglamaydi. Deb savollar bergan men Ozodlik radiosini har galgi dasturlarimda tilga olaman va Ozodlik radiosi o'zbek jamiyatini ochilishida Shavkat Mirziyoyevning eng yaqin kamarbastasi, eng yaqin hamkori bo'lib faoliyat olib borayotganligini qayta va qayta ta'kidlayman. Holbuki O'zbekiston rahbariyati Ozodlik radiosiga to'hanuz o'gay ko'z bilan qarab kelishadi. Ozodlik radiosi O'zbekistondagi jamiyat ijtimoiy siyosiy hayotdagi juda ko'p illatlarni dadil ko'tarib chiqayotgani bilan ham bugun o'z o'quvchilariga juda katta millionlab o'quvchilar auditoriyasiga ega va Shavkat Mirziyoyev ozodlikka chiqqan har bir tanqidiy materiallarga e'tibor qilishimiz kerak deganlarida juda haq edilar. U kishini qo'l ostidagilar ozodlikdan dushman yasashini va unga o'gay ko'z bilan qarashni bir o'ylab ko'rsalar yaxshi bo'lardi. Bu meni jurnalist sifatida bir fikrim. Endi mana bu videoga o'tamiz. Demak, Rossiya shaharlarining birida 40-50 tacha o'zbek vatandoshlarimizni safga tortib, uni ro'parasida 3 ta rus millatiga mansub 2 ta erkak, bir ayol, u rus tilini umuman gapira olmaydigan yigit yozib berilgan qog'ozni ham o'qiy olmay sharmandalarcha g'oz turib axborot beradi. Bu odam rus tilida va keyin xudoga shukrki salom alaykum deb o'zbek tilida so'rashadi va ular saf tortib o'tib ketishadi. Buni bugungi avlod tahqirlash deb qabul qilishi mumkin. Lekin bizni avlodimiz bu muzikalarni, xuddi shunday holatlarni biz 70 yil boshdan kechirganmiz. Sovet davrida hali O'zbekiston mustaqil bo'lmagan paytda Qashqadaryoni Kitob rayonida ham, Toshkent shahrida ham, Qoraqalpog'istonni boshqa joylarida ham, qishloq va shaharlarda, rayon markazlarida xuddi mana shu muzika bo'lardi. Minbarga chiqib raykomni birinchi sekretari hayajon bilan shior tashlardi va xalq mana shu muzika sadolari, men hozir yoshligimni esladim, ostida 7 oktyabr va boshqa 9 may g'alaba bayramlarida, 1 may mehnatkashlarni xalqaro birdamlik kunida va yana boshqa haligi paradlarda mana shu ashulalar aytilardi. Shu muzikalar ostida bizlar quvonch bilan bayroqlar ko'tarib yurardik. Bu endi sovet davri edi. Lekin mustaqil bo'lganimizdan keyin bugungi kunga kelib mana bu narsalarni yana Rossiyaning qaysidir bir go'shalarida, loy va xarob ko'chalarida, mana men sizlarga yana bir marta bu suratlarni ko'rsataman. Loy va xarob ko'chalarida, Rossiyaning go'shalarida mana shunday bir o'zbeklarni to'plab bu narsani efirga olib e'lon qilib yuborishi albatta mustaqil O'zbekiston uchun bir haligi tarsaki, plivok deydi, tupuruk, tupurgandek, plivok rus tilida, tupuk nima qiganday yoki bir tarsaki urganday odamga ta'sir qiladi. Men mustaqillik yillarida tug'ilib voyaga yetgan yoshlar buni mana shunday haqorat deb qabul qilishlarini, lekin mening tengdoshlarim buni har qalay sovet davrini qumsash deb qabul qiladilar va bundan katta fojia yasamaydilar. Lekin bugungi yoshlar katta fojia yasashi mumkin. Men endi o'z fikrimni aytsam, jurnalist sifatida bu sovet davrining bir ko'rinishi. Sovet davrida mana shunday paradlar odat tusiga kirgan edi. Lekin oradan shuncha yil o'tib, O'zbekiston mustaqillik ning birinchi 30 yilligini nishonlab bo'lgandan keyin yoki 30-chi yiliga qadam qo'yayotgan bir paytda bunaqangi holatlar odamlarni turli tuman shubhayu gumonlarga yetaklaydi. Rossiyaliklar o'sha davrlarni sog'inayotganini biz yaxshi bilamiz. Butun qardosh respublikalar ularga bo'ysunish kerak.
O'zbekiston, mustaqil O'zbekiston uchun esa bu rostdan ham rus tilida aytganda plevok в лицо yuziga xuddi tupurganday yomon ta'sir qiladi. Tembole bugungi mustaqil mamlakat va uning prezidenti uchun bu narsa mutlaqo istalmas holatdir. Ruslar bilan o'zbeklarni mana shu videolar orqali bir-biriga dushman qilish kayfiyatda men shaxsan yiroqman va bunday odamlarni qo'llab-quvvatlamayman. O'zbekiston o'z aqli xushi joyida o'z mustaqilligini hech qachon hech qanaqangi boylikka almashtirmasligi kerak. Buni prezident ham yaxshi biladi, O'zbekiston oliy rahbariyati ham yaxshi biladi. Men unga ishonchim komil. Hech qachon hech qaysi mustaqil davlat rahbarlari o'z mustaqilligini qo'ldan chiqarishni istashmaydi. Bu juda katta jinoyat hisoblanadi. Endi men sizlarga ruslar bilan o'zbeklarni orasiga mana shu videolar bilan rahna solib, dushmanlik urug'ini sepaman deb tarqatgan bo'lsa, ular xato qilishadi. Biz rus xalqini hurmat qilamiz. Shaxsan men Rossiyada o'qiganman, Moskva davlat universitetining jurnalistika fakultetini bitirganman. Va biz o'qigan davrlarda sen o'zbek, sen qozoq, sen qirg'iz degan gap yo'q edi. Biz hammamiz Sovet ittifoqining bolalari edik. Rus qizlarini bemalol qo'ltiqlab ko'chalarda yarim tun bo'ladimi, tong bo'ladimi, kunduzi bo'ladimi, farqi yo'q, biz bemalol yurardik. Bugun millatchilik olovlari yonayotgan Rossiya shaharlarida kechasi tugul kunduzi ham rus qiz bilan yurib ko'ring, qo'ltiqlab yuringchi, sizni nima qilib ketishadi. Bu albatta davr o'zgarganidan millatchilik kayfiyati Putin rahbarligi ostida juda uchiga chiqqanidan Rossiyada dalolat va Putin boshchiligidagi bugungi Kreml qardosh respublikalarni yana o'zini sirtmog'iga tortishini orzu qilib yashayotgani bu ham sir emas. Lekin ayni paytda rus xalqida bunaqa narsa yo'q. Xalq bilan Kremlni, rus xalqi bilan rahbariyatini almashtirmaslik kerak. Masalan, biz Sovet davrida boya sizga aytganimdek, biz buni fojiada qabul qilmadik, chunki biz mana shu muzikalar ostida majburan biz uni tabiat, hayot deb tushunganmiz. Mamadali Mahmudovga o'xshagan juda kamdan-kam yozuvchilar bu narsalarni to'g'ri tushungan va bosmachilar harakatini, bosmachilik harakatini xalq dushmanlari emas, aksincha bosmachilar o'zbek xalqini fidoi, sadoqatli asl farzandlari ekanligini Mamadali Mahmudov kabi ilg'or, hur fikrli yozuvchilar anglab yetgan va o'sha paytdayoq bosmachilik harakatini oqlab, chunki bosmachilar deb ruslar atagan. Ular o'zbek xalqini, Turkiston, turk xalqlarini boshqa millat tomonidan qul qilib olinishini mutlaqo istamagan. Bo'lgani uchun ham ular qizil askarlarga qarshi kurashgan. Qizil askarlar esa Frunze boshchiligida va boshqa sarkardalar boshchiligida Rossiyadan yubortirilgan va Rossiya hukmronligiga O'rta Osiyo davlatlarini sekin-asta torta boshlagan qurol bilan, kuch bilan. Mayli, bu endi alohida mavzu bo'ladi. Biz Sovet maktabida o'qiganda bizning shoirlarimiz rus xalqini ulug'lab she'rlar yozishgan. Biz bu she'rlarni to hanuz meni tengdoshlarim, meni ro'paramda o'tirgan juda ko'plab nimalar yod bilsalar men shubhalanmayman va ishonaman. Bu shavinizmlarni rus xalqidan ajratishimiz kerak va rus xalqiga nisbatan o'zbek xalqida mana bu videolarni ko'rib dushmanlik kayfiyati hech qachon uyg'onmaslik kerak. Rus xalqiga biz juda yaqinmiz. Azaldan yaqin bo'lganmiz. Hozir ham juda yaqinmiz. Rus xalqi o'zbek xalqini yaxshi ko'radi. O'zbek xalqi ham rus xalqini yaxshi ko'radi. Siyosat aralashmagan holda aytayapman. Biz butun dunyo xalqlariga, hamma xalqqa bag'rimizni ochganmiz O'zbekiston. Va boshimizga kulfat tushib 66-yilda zilzila bo'lganida butun dunyo, butun Sovet ittifoqi xalqlari kelib O'zbekistonga yordam qilgan, O'zbekistonni tamomila qayta qurib, zilziladan zarar ko'rgan talofatlarini yo'qotib, shu yerda juda ko'plari yashab qolishgan. Biz ruslar bilan juda ko'p asrlardan buyon birgamiz. Rus mustamlakachilaridan rus xalqini ajrata olgan xalqimiz. Rus mustamlakachilaridan rus xalqini ajratish kerak.
Bu mana bu videonun egaları yana müstamlakatçılık siyasatını savunışken bunu korup durmuş. Lekin halk bu fikir emas bu video demoqchi men. Rus xalqiga nisbatan nafrat, g'azab ruhida yashamaslik kerak o'zbeklar demoqchi men. Pushkin, Yesenin, Lermontov, Tolstoy, Dostoyevskiyni bergan buyuk rus xalqi. Odil Yoqubov, Abdulla Oripov, Erkin Vohidov, Oybek, Shayxzoda va yana boshqa taniqli Abdulla Qodiriy, Usmon Nosir kabi o'zbek yozuvchilarini bergan buyuk xalq va ayni paytda Dostoyevskiy, Pushkin, Lermontov shunday buyuk daholarni Yesenin bergan rus xalqi, o'zbek xalqi mana qanday buyuk daholar bor. Bir-biriga hech qachon bu videolarni ko'rib dushmanlik ruhida o'smasligi kerak. Yana bir marta aytaman, biz masalan men Pushkin, Yesenin, Lermontov, Dostoyevskiy, Tolstoy asarlarini o'qib katta bo'lganmiz. Masalan, Rossiya azamat o'lka, ey osmon singari bepoyon vatan, to'ldirgan chog'da ham jahonni nurga, yashin qucholmaydi seni daf'atan. Mana meni hozir men bilan birga yod aytyapti. Yuzlab, minglab, millionlab meni tengdoshlarim, bu she'rlar yod bo'lib ketgan bizga. Yod aytayotganiga men ishonaman. Qarang, davom etaman. Ey osmon singari bepoyon vatan, to'ldirgan chog'da ham jahonni nurga, zamin qucholmaydi seni daf'atan. Shamoldan tez uchgan poyizlar ham to shimolga yetguncha ketadi holdan. Sening sarhadinga yetolmas hatto janubda yo'l olgan sayyoh shimoldan. Uzun daryolar ham kamar bo'lolmas, qo'shilib chulg'onsa sening belingga dunyoda hech bir xalq to'g'ri kelolmas. Mening bilishimcha sening elingga degan she'rlarni biz o'qib qarsak sadolari ostida 5 baho olishni orzu qilardik. Hozir men bilan birga Muhabbat Barakayeva, Ahmad og'a Karimov, Abu Bakir Xudoyqulov va yana boshqa yoshi katta 50-60 dan oshganlar hammasi men bilan birga yod o'qiyapti bu she'rlarni. Va biz oriyat orimiz aligimay biz islab yoshlik yillarimizni bu she'rlarni o'qishimiz mumkin. Yoki Vladimir Mayakovskiydi. Buriday g'ajirdim byurokratizmni. Har xil mandatlarga yo'q menda ixlos. Qog'ozbozlikni yo'q ko'rgali ko'zim qurib ketmaydimi? Har qanday qog'oz, ammo bu kupilar aro yo'lakdan amaldor alanglab tashlaydi odim. Hujjat tekshirmoqda. Men ham cho'ntakdan yoqut kabi alvon daftarim oldim. Birovdan olarkan meni telefon qo'ng'iroqlari xayolimni bo'ldi. Telefon qilayotgan yigit, telli dasturni ko'rib turgan bo'lsang, men she'r o'qib turgan paytda telefon qilasan, hozir blokka tashlasam nima qilasan? Hujjat tekshirmoqda, men ham cho'ntakdan yoqut rangli alvon daftarim oldim. Birovdan olarkan qiladi ta'zim, birovga shuni ham ko'rmaydi lozim. Sher tamg'ali ingliz pasportsin olarkan amaldor qiladi ta'zim. Saxiy amakiga ko'z yildillatdi, 100 bor qulluq qildi, tikildi kulib. So'ng amerikalikning oldi pasportin, choychaqa undirgan qulday bukilib. Birdan bu janobning burishdi yuzi, qaynoq suv og'zini kuydirdi xuddi. Janobi amaldor mening qip-qizil jildli daftarimni qo'liga tutdi. Bu unga bombaday ko'rindi go'yo, portlaydi qo'liga olishi bilan. Go'yo kirpitgan o'tkir ustara, go'yoki qo'liga sanchildi tikan degan she'rlar pasport, sovet pasporti haqida. Qarang, mana shu she'rni biz yodlaganmiz. Amerikalikni pasportini olganda yoki inglizlarni ta'zim qilgan saxiy amaki
А совет паспортыны көріп, тіпіртшілап қойгаларыны. Йодлагамыз, бүгін бізді өзіміз Америка паспортларыны, Канада паспортларыны алып, ұша сахи амакиларды іздейміз, олар йоқ. Бізді паспортымызды көріп, тазым қысын дейміз. Купилар ара, амалдар алаңылап, ташлайды адым, хүджат текшірмақта мен ғам чунтактан, яқут кәбі алван дафтарым алдым дейді. Hayot bu. Shu uchun biz mana shunday she'rlarni yodlab yoki bo'lmasa Pushkinni ya pamyatnik vozdvig sebe nerukotvorniy k nemu ne zarastyot narodnaya tropa voznesa vyshe on glavoyu nepokorniy aleksandrinskogo stolpa net ves ya ne umru dusha v zavetnoy lire Мой прах переживет, и тление убежит, и славен буду я, докол в подлунном мире жив будет хоть один пьет. Деп, ман рус тілида мана шерларни яд оқып, хазыра мана яд оқып бердім. Беш баха алардым. Демокчы ман ки, Маяковский, бу шерларни муалліфлари, Пушкин, Мен қол білан тікілап болмас, хайкал қойдым өзімге деген өзбекше шерді асыл нұсқасын оқып бере аппан. Құллас ман, нима демоқчы ман, азиз достларым. Екі болмаса келің мәлі Есенінам қафа болмасын. Масалан, Есенін, Сергей Есенін. Слух аба мене пройдет по всей Руси великий и назовет меня всяк сушей в ней язык и гордый внук Славян и фин, и ныне дикий тунгус, и друг степей калмык. И долго буду тем любезен я народу, что чувства добрые я лиры пробуждал, что в мой жестокий век восславил я свободу и милость к падшим призывал. Мен кол блан ткилап болмас, Хайкал койдым узымга. Я памятник воздвиг себе нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он главою непокорный Александрийского столпа. Демак, аз достар, мен хоп, яна, масалан, Есенинны. Есенинны. Масалан, Есенинні ішқ мухаббат хақыда шерларыны аксариятыны, масалан, Еркін Вахидов тарджима қиялар. Уларының тарджималарыны оқып, рус адабиатының бұндай бұйук дахаларының шерларыны оқып, қандай қылып рус халқыны яхшы көрмаслығымыз мүмкін. Шының үшін хам мен мана бұ видеоларға Хоп, Хурасонда бір дарваза бар, останасы гүлге көмілген. Унда яшар бір пари рухсар, Хурасонда бір дарваза бар. Хайхат, уны ачалмадым мен. Қолларымда күчхам етарлы, сачларымдан алтын рәң алген. Асыр етті мені ул пари, қолда герчі күчім етарлы, ул ішкіні. Ачалмадым мен, мардлигим не ишқ майданыда, айтин кимге қилай шарқи ғам, севмас бўлса, шаҳи жонидан, ул ишқни ачалмас бўлсам, мардлигим не ишқ майданыда, яна тушди рус сари йўлим, Эрон, сендан кетгунми ҳали, наҳот сени боз кўрмас бўлдим, она юртга меҳрим туфайли Яна тушди рус сари йўлим, хайр энди, хайр паризод, дарвозангни очолмасам-да, ширин ғаминг бирла умрбод куйлаб ўтай сени ўлкамда, хайр энди, хайр паризод, ёки бўлмаса Абдулла Ориф таржимасида, ҳаммаси тугади, орамиз очиқ, сўнг бор қўлларингни ўпаркан пари, шаънингга туқиман мунгли бир қўшиқ, тинглайман жавобинг Tugadi bari, endi aldovlarni qilmasman rasm, va seni alamla axtarmoq nechun o'tdi, o'tganlarning unut hammasin, sevgi yaralmagan faqat men uchun, sen yoshsan, qalbingning go'zal mahali, sevimli bo'lursan,
ko'plarga hali. Demak, bu Pushkinning she'ri, lekin buni Abdulla Oripov ham tarjima qilgan, Erkin Vohidov ham. Biz endi ularni qaysi yaxshi, qaysi yomon deb o'tirmaymiz. Bularning hammasi ajoyib bir she'riyat daholari rus xalqining. Deding Sadi doimo yorning sinasidan olarkan bo'lsa, Xudo haqqi shoshma dildorim, qochmas axir o'rganish bo'lsa, deding Qur'on so'zi azaldan al-qasosu minal haq. Tamom, men tug'ilgan bo'lsam Riyazanda qaydan tanish bo'lsin bu kalom? Sen kuylading Firot ortida qizlar borki gullardan go'zal, boy bo'lsaydim qo'shiq bobida to'qir edim boshqa bir g'azal. Gar gullardan bo'lsa ziyoda men, gar qizlardan bo'lsa ziyoda men gullarni qirardim butkul, toki ko'rmay yorug' dunyoda shahinamdan suluvroq bir gul. Mana sizga qanday she'riyat, rus xalqini, buyuk rus xalqini daholarining she'rlarini o'zbek xalqining daholari tarjimasini o'qib beryapman. Aziz do'stlar, shu uchun mana bu videoni men yana bir marta, uchinchi marotaba sizga ko'rsataman. Dasturimiz yakunlanyapti. Demak, mana bu videoni, qani qayerga qochib ketdi video? Tak, mana bu videoni ko'rib rus xalqiga nisbatan g'azab, nafratga ega bo'lmang. Rus xalqi buyuk xalq. Men sizga she'rlarini o'qib bergan daholar yetib chiqqan bu xalqdan. Ayni paytda o'zbek xalqi ham buyuk xalq. Lekin shavinistlar, ba'zi bir muttahamlar mustaqil O'zbekistonning vatandoshlarini mana shunday xarob go'shalarda, loyli ko'chalarda safga tortib, ularni haligi qilishi bu endi shaxsan biz buni qabul qila olmaymiz, lekin buni fojia deb qabul qilmaslik kerak. Bu fojialar davom etmasligini o'ylashimiz kerak. Davom etmasligi uchun bu fojialarni oldini olishimiz kerak bo'ladi. Mehr bilan rus xalqiga, buyuk xalqqa bo'lgan ehtirom bilan, lekin bizni aytish kerak. Hech qachon endi o'zbek xalqini hech kim qaytib o'sha ashulalarda aytib yuradigan holga sololmaydi endi. Bular mana bunday qilib bir tashkilot rahbari ehtimol o'zini ko'nglidagi chirkin niyatlarini sal haligi qilayotgandir. Bu sho'rlik vatandoshlarda ozodlik to'g'ri yozgan. Ular shitta ishlagani uchun rahbarlar aytsa yo'q deya olmaydi, oyligini bermay qo'yadi. Ularni ham tushunish kerak, bu o'zbeklardaligi yo'q. Lekin umuman bu bizni ko'zimizni ochish kerak. Butun o'zbek xalqi rus xalqiga nisbatan g'azab, nafrat bilan yashamaslik kerak. Bu rus xalqi xuddi bizni xalqimizdek juda bag'rikeng, juda ajoyib xalq. Mana bu siyosatni hammamiz o'z qalbimizdan o'tkazib, munosabat bildira olishimiz kerak. Bu siyosat, bu yana diktatura, yana o'sha buysundirish o'zbek xalqini, bu diktatura, bu haligi kolonizatorlik siyosati endi hech qachon o'zbek xalqiga o'tmaydi va o'zbek xalqi hech qachon o'z mustaqilligini qo'ldan boy bermaydi degan bir tuyg'u bizda bo'lish kerak. Lekin bu video tufayli yana bir marta aytaman, rus xalqiga nisbatan nafrat ruhida yashamasligimiz kerak. Rus xalqi bilan uning haligi hukmdor haligilarini, butun O'rta Osiyoni yana o'zini haligisiga solib olmoqchi bo'lgan rahbarlarni ajratib bilishimiz kerak. Shavinistlarni biz odobini berishimiz kerak. O'z aqlimiz bilan, o'z haligi farosatimiz, o'zimizni bilimimiz, madaniyatimiz bilan bilim haligi munosabatlar bildirishimiz kerak. Lekin bu videolar hech qachon bizni nafrat yo'liga, butun bir xalqqa nisbatan nimaga olib bormasi kerak. Bu videoni e'lon qilganlar mana shunday xalqlarni urushtirishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan bo'lsa, ne ajab. Aziz do'stlar, bugungi yarim soatlik dasturimiz tugaydi. Demak, Ozodlik radiosiga men minnatdorchilik bildiraman. Bu videolarni e'lon qilib, anov savollarni qo'yib, juda yaxshi haligi berishgan jurnalistik bir nima yaratishgan bu yerda. Jurnalistik bir usul bilan juda yaxshi haligi qilishgan, odamlarni ko'zini ochadigan, ularga ibrat bo'ladigan bir narsa qilishibdi. Demak, Rossiya va O'zbekistonning do'stligi abadul abad bo'lsin, o'zbek xalqi rus xalqi do'st bo'lsin, lekin hamma o'zini haligisini bilsin, joyini bilsin va o'zaro manfaatli hamkorlik tarafdorimiz. Teng, birov past, birov tepa emas.
Ruslar tepada turaman, sen pastda turasan deydi. Xuddi mana bularga o'xshab, bizni muzikada raqsga tushasan deydi. Yo'q, unda hech qachon bundan kim bo'lmaydi. O'zbekiston o'z mustaqilligini hech qachon qo'ldan chiqarmaydi. Tembol Shavkat Mirziyoyev rahbarligida mustaqillikni mustahkamlasa, mustahkamlaydiki, lekin zarracha uni silkitishga yo'l qo'ymaydi Shavkat Mirziyoyev. O'zbekiston o'z yo'lidan hech qachon qaytmaydi. Rossiya shuni yaxshilab bilib qo'yish kerak. Rossiya rahbarlari rus xalqi allaqachon biladi o'zbeklarni buyuk ekanligini. Men juda ko'p ruslardan eshitganman. Bu dastur tugaydi, 10 minutdan keyin 3-chi dastur bilan yana efirga chiqamiz. Omon bo'ling aziz do'stlarim. Rossiya, Rossiya azamat o'lka, ey osmon singari bepoyon vatan, to'ldirgan chog'da ham jahonni nurga yashin qucholmaydi seni dafatan. Poyizdan tez uchgan, shamoldan tez uchgan poyizlar hamto. Endi bu sherlar butun bolaligimizni ko'z oldimizga keltiradigan sherlar. Omon bo'ling aziz do'stlarim.